Yana odimlaydi soat millari. Hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarim. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Yana odimlaydi soat millari. Hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarim. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Yangi yil Sharoit yaratib bergan o'sha hokimimizga, mana viloyat hokimimizga rahmat. Shunchalik mana hamma xursand, mana bolalarim ham rahmat tashkillashtirilgan hammaga. Farzandlarimiz har kuni chiqib o'ynashyapti. Hamma xursand. Oqoltin tumanidagi barcha yashovchi aholilar, bolalar, yigitlar, hamma hammadan xursandchilik mubolag'a bo'lyapti. Bitta bizga emas, hammaga yoqyapti. Hammaga yoqyapti. Mana shu Oqoltin tumanidagi barcha barchaga yoqyapti. Bolalar o'ynayapti mana. Davlatimiz rahbariga rahmat. Shuncha sharoit yaratib beryapti. Bolajonlar xursand, ota-onalar xursand. Xudoga ming shukr. Sizga aziz do'stim, aziz Davlatimizga yurtdoshim. yarashadi, Xudoga shukr. Shu aziz zaminga fayzlar yog'ilsin. Assalomu alaykum, oqoltinliklar. Mana bugun yangi yil shukuhi yaxshi kunlar yaxshi o'tyapti. Ko'tarinki kayfiyatda o'tyapti. Bolajonlar bilan chiqdik aylanib. Shu mutasaddi tashkilotlarga kattakon rahmat. Shunchalik e'tibor qaratib, bayramona o'tkazib berayotganiga kattakon rahmat deymiz. Shu aziz zaminga fayzlar yog'ilsin. Baxtlar Bolalar, kelajak Tark bolalar. etmasin yana yil oshib. Hammaga baxtli tilayman. Tark etmasin yana yil Sizlarga ham rahmat, sizlarga ham rahmat. Kelayotgan yangi yillaringiz bilan yangi yil omad olib kelsin xalqiga. Hammalaringiz sog' omon bo'linglar. Yangi yillarni yaxshi kutib olinglar. Rahmat. Kunlarning